Germaniya va Meksika uchrashi vaqtida hayratli voqea yuz berdi. Gap shundaki, Meksika termasi yarim himoyachisi Irving Lasano o'yinning 35-chi daqiqasida nemislar darvozasini ishg'ol qildi. Aynan shu goldan keyin Meksika poytaxti Mexiko shahrida kuchsiz yer qimirlash yuz bergan. Bu haqida seysma kuzatuv xizmati Simsa xabar bermoqda. Simsa bergan ma'lumotga ko'ra, bu yer qimirlashi Meksika muxlislari ko'pchilik bo'lib bir vaqtda sakrashgani tufayli bo'lgan bo'lishi mumkin. Sababi bu zilzila sun'iy ravishda ro'y bergan. Mexikoda yer qimirlashini ikkita datchik aniqlagan. Ular mahalliy vaqt bilan 11:32 da ro'y bergan. Keyinchalik chililik mutaxassislar ham bu xabarni tasdiqlashgan. Xabar qilinishicha, bu o'yinni Meksika markazining o'zida 75 ming odam tomosha qilgan. Portugaliya hamda Ispaniya terma jamoalari o'rtasidagi Jahon chempionati 2018 guruh bosqichining birinchi tur uchrashuvi 3-3 hisob bilan yakunlandi. Portugaliyalarning 3 goli ham Real forvardi Cristiano Ronaldo hisobiga yozildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Ronaldo Portugaliya terma jamoasining qarshi hujumida soatiga 40 km tezlik bilan yugurgani aks etgan videolar ommalashmoqda. Unda hujumchi qisqa vaqt ichida katta tezlik bilan himoyadan hujumga o'tishga ulgurgan. Real hujumchisi Cristiano Ronaldo tug'ilgan Madeira orolidagi futbolchining aeroportdagi haykali almashtirildi. Mashhur asarini olib, uning o'rniga yangi, haqiqatga yaqinroq haykalni o'rnatishdi. Latsiya prezidenti Klaudio Latita klub yarim himoyachisi Milinkovic-Savichni sotmaslik haqida e'lon qildi. Xorvatiya va Kosta-Rika o'yinidan keyin Klaudio Latita intervyu bergan va intervyu davomida Savichni sotmaslik haqida aytib o'tgan. Oldinroq Italiya matbuotida Savich 100 million yevroga sotilishi va unga Real, Manchester United, Juventus va Barcelona tomonidan qiziqishlar borligi haqida xabar berishgandi. Siz Chan Top kanalida eng so'nggi futbol yangiliklarini tomosha qildingiz. Bizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Futboldan uzoqlashmang.